Top Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzun va Wildberries kurslarida, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarida bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yurg'izishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Farzand o'zining otasini molidan uning iznisiz, otasining iznisiz olishi mumkinmi? Agar farzand muhtoj bo'lsa, otasi bilan yashaydi, muhtoj, ota baxil bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi ham bitta uyda yashaydigan bo'lsa, farzand so'ramasdan olishi mumkin. Sharti bor faqat. Mumsik olsa, bakıl olsa, zıkın olsa, kurumsak olsa. Şimdi bunun dalil, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'nin fatih kıyanlarından ki, ayollardan bir cemaat gelip Resulullah'a bayat verişti. Onların arası da Hind binti Utbe baradı. Abu Sufyan ibn Harb'nin ayolu, Muaviye ibn Abu Sufyan'ın onası. Küçülü ayollardan bugün. Şu soradı, bu Buhari ve Müslüm'den kertirildi bu hadis. Ya Resulullah, erim Abu Sufyan bakıl adam, menga va farzandlarimga yetadigan narsani bermaydi. Unga indamasdan olsam bo'laradimi molidan? Deb so'radi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "O'zingga va bolalaringga kifoya qiladiganini ma'ruf bilan olgin", dedilar. Ya'ni insof bilan ol dedi. Insof bilan ol dedi. Albatta endi bu yerga aytganimizdek, baxil bo'lsa, mumsiy bo'lsa, ziqna bo'lsa. Imom Ahmad Al-Varaq kitobida kishi o'zining otasini molidan ma'ruf bilan olib yeyishi mumkin deb aytadi. Kız farzand ota onasının iznisiz sadaka kılışı mümkün mü? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayollarına ham sadaka kılışı gün dediler. Onların bu işte otalarına razılığını soruşluğunu şart kılıp koymayanlar. Estağfirullah. Fe in tibna lekum en şeyin minhu nefsen fekuluhu hani'en mariya. Allah Teala aytadı. Eğer özleri ayollar sizler için u mahirdan biron narsani ixtiyoriy ravishda ketsalar, sizlar uni pok va muborak qilib yeyveringlar. Bu yerda ham ota-onani roziligi shart qilinayotgani yo'q. Ammo qiz farzand bir sadaqa qilsa, shu sadaqadan ota-onasi xafa bo'ladigan bo'lsa, taynikka tushadigan bo'lsa mumkin emas. Masalan, ota qizga bilak yuzuk hadiya qildi, falon pulga olib. Ertasi kuni qarasa yo'q. Ha desa, sadaqa qilib yubordim dedi. Endi ota albatta bundan xarajga kiradi, taynikka kiradi. Mana shunday holat bo'ladigan bo'lsa, garchi o'zini moli bo'lsa ham, buni qilmasligi to'g'ri bo'ladi. Demak, bunaqa holatda sharoitga qarab ish tutiladi. To'g'rida qiylanib, shu to'plab, shu qizim xursand bo'lib qolsin deb turib, palon pulga shu bilayuzni olib bersangiz, u paqqati berib yuborsa. To'g'ri, o'zini haqqi, lekin ota xarajiga kirmasligi kerak. Qarang, o'zingizni moli mulkingizda qilayotgan ishingizdan ham ota-ona azob chekmasligi kerak. Ona farzandlarga infoq qilishlikka mas'ul emas. Farzandlarda qonunni boqishlik u otani ishi. Ona majbur emas bu narsaga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ayit kuni chiqib odamlarga va'z qildilar, so'ngra aytdilar: "Ey insonlar, sadaqa qilinglar." So'ngra ayollar oldidan o'tib ularga ham: "Ey ayollar, sadaqa beringlar. Chunki sizlarning ko'pchiligingiz jahannam o'tinidirsiz," dedilar. Do'zaxga ko'proq tushadiganlar ayollar bo'ladi erkaklardan ko'ra. Ayollar orasidan bir xotin turib, "Nima uchun ya Rasululloh? Nimaga jahannam o'tini bo'lgani ko'proq ayollar?" deganida shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam, "Chunki sizlar shikoyatni ko'paytirib, erlaringizni yaxshiliklarini bilmaysizlar," dedi. Ikkita narsa aytilyapti. Ko'p shikoyat qilasizlar, ko'p la'nat aytasizlar va erlaringizni yaxshiligini bilmaysizlar. Çünkü sizler şikayetini köpeytirip, erlerinizin yaxshiliklarini bilmeysizler dediler. Sonra ketdiler. Keyin Abdullah ibn Mas'ud raziyallahu anhu'nun ayalı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uyiga bordi. Abdullah ibn Mas'ud'un ayalı. Kelip, ruhsat soradı, izin verildi, kirdi. Aytdi ki, "Ya Resulullah, siz bugün sadaka kılışke buyurdunuz. Meni bitta taqinchog'im bor edi. Uni sadaqa qilmoqchi bo'lganimda erim Ibn Mas'ud
Mening sadaqamga o'zi va uni farzandlari haqliroq ekanini aytdi. Shu to'g'rimi? Deb keldi. Ya'ni er kambag'al, erda puli yo'q. Xotinning qo'lida shu begi taqinchog'i bor. Bilay, uzimidi, yoki uzimidi, ziramidi. Shuni sadaqa qilaman dedi. Biz o'zimiz muhtoj bo'lib tursak, biroq yiqilasanmi? Biz haqliroqmiz. Biz yiqil shu sadaqangni, dedi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar. Ibn Mas'ud to'g'ri aytibdi. Ering va farzandlaring sening qiladigan sadaqangga haqliroq. Nimaga desa, xotin oilani boqishlikka javobgarligi yo'q. Demak, bolalariga o'sha qo'lidagi sadaqasini bersa bo'laveradi, eriga ham. Ammo er xotinni va farzandni boqishni yelkasida vojib, sadaqasini ularga bermaydi. Chunki xotinga, farzandga sarparajat qilishlik erkak yelkasidagi vojib. Tushunarlimi? Nimani aytishim kerak hozir? O'tirib olib uyda o'g'il bola xotin ko'chada tirishlik qilayotganini gapirishim kerak. Birdan yo'sh bo'lib qolmaydi o'sha o'g'il bola hamchi. Ko'chaga chiqqani qo'rqadi, ishi tushmayotganidan, ish qilsa bo'lmayotganidan ko'ni sovib-sovib uyda o'tirib oladi, xotin chiqadi, tirishlik bo'ladi, er uyda o'tirib oladi. Shunaqalar ham yo'qmasa, ko'zingizni katta ochinglar, juda ham katta gunoh qilyapsizlar. Xotin kishi o'zi uyda o'tirish kerak edi. Erkak kishi chiqib ishlashlik kerak edi. A siz nima qildingiz? Siz o'tirib oldingiz, xotin boqyapti. O'shuning uchun qizlarini turmushga uzatayotgan akalarimiz ham o'zingga yoqqan bo'lsa beravermas. Bu qo'ymas, yoqmasa qaytarib olamiz degani. Siz surishtiring o'sha sizga qizingizga xaridor bo'layotgan o'g'il bolaning oilasi. Qani erkaklar qilish kerak ekan aylanib kelib yana. Otasi qanaqa, nima suv bilan boqqa, nima muhitda katta o'lgan, u oilada erkak rahbarmi, xotin rahbarmi? U yerda o'lchov nima? Televizormi o'lchov yo shariatmi o'lchov? Erkaklar hal qilish kerak shu narsani, bizga to'g'ri kelmaydi. Ha desa ular mana tushunchalar. Yaxshi odamlar lekin bizga to'g'ri kelmaydi. Demak, ona farzandlariga infoq qilishligi yelkasidagi vojib emas. Ammo bo'lsa, infoq qilsa bu narsa man qilinmagan. Ota o'zini zakotini ham farzandiga berib bo'lmaydi. Mana hozir aytib o'tdik, vojib edi farzandingizni va xotiningizni boqishligingiz. Siz infoq qilishingiz vojib bo'lgan odamlar, ular zakotni olmaydi. Xuddi shunga o'xshagandek, ota-onasiga ham zakotni berib bo'lmaydi. Chunki ota-onasiga xayr-ihson qilib infoq qilishligi ham farzand yelkasidagi vojib edi. O'g'il bolalar, eshik qilib chiqib ketgan bo'lsanglar ham, katta eshikda qolgan otangizga sarf qilishlik yelkasidagi vojibligicha turibdi. U yerdan olish emas. Nima qilish kerak ekan? Olib borish kerak ekan uyiga. To'g'rimi? Men olib boramasiz, borib shirin so'zingizni ayting eng kamida. Olib boramasiz, borib musulingizni to'ymang ularni ustiga. Chunki otasiga zakot bersa, zakot bergan odam xuddi o'ziga zakot bergandek bo'lib qoladi. Chunki otani boqishligi kerak edi, ularni tirishligini o'sha pul bilan hal qilib qo'yasa, demak o'ziga o'zi zakot berayotgan bo'lib qoladi, mumkin emas. Ota-onaning vafotidan keyin farzandni qilish kerak bo'lgan ishlar. Endi kimdir ota-onasini tiriklik paytida duosini olib, roziligini olib qolgan, kimdir bunga ulgumagan. Kimdir es pastligidan, johilligidan ota-onasini dilini og'ritgan, kimdir esini yig'ib endi xizmatini qilay desa ketib qolgan. Birrul volidanga ulgumagan. Bular noumid bo'lmasligi kerak. Tirikligida qila olmagan xayriyatini ular o'tib ketgandan keyin qilsa ham bo'ladi. Faqat endi bu boshqa masala bo'ladi. To'g'rimi? Moncha kilo domlab osh ihson qildim, moncha ho'kiz so'ydim. Ota-enangni tirigida qilganingda-chi, o'sha ikkita paypoq o'rishini bosar edi. O'tib ketganda aytaman ukalar, ko'p aytaman, ota-enangni qadriga yetishlik uchun ular o'lish kerak deb aytinglar. Tirik ekanmi qadri yetmaymiz. Ishonarlar qadri yetmaymiz. Qayoqqa ketadi deysiz-da, mana aytdik-ku, ota-ona boshga qo'ngan qush singarida. U qushni qachon uchib ketishini bilmaysiz. Ozgina qimirlasa uchib ketishi mumkin cho'chib. Ota-ona ham xuddi shunaqa. Tirikligida qilish kerak. Endi ulgumadingizmi? Endi o'tib ketgandan keyin nima qilish mumkin? Mana shuni ko'rib chiqamiz. Ana shu ishlarga, ana shu amallarga misollar. Noumid bo'lmasinki farzand albatta ota-onasiga xayriyat yetkaza oladi. Astagfirullah. Robbi g'firli va li validayya va liman dakhala baytiya mu'minan va lil mu'minina val mu'minat va la tazidiz zolimina illa tabara. Birinchi qilinadigan ish ota-onamiz o'tib ketgan bo'lsa haqqiga istig'for aytishlik, duo qilishlik. Parvardigorim, o'zing meni, ota-onamni, mening uyimga mu'min holda kelgan kishilarni
ve barcha mu'minu mu'minalarini mag'firat qilgan. Zolim kimsalarga esa faqat halokatni ziyodat qilgan. Nuh alayhisalomning duosi. Robbana ighfirli va li validayya va lil mu'minina yawma yaqumul hisob. Parvardigoro, hisob kitob qilinadigan qiyomat kuni meni, ota-onamni va barcha mu'minlarni mag'firat qilgan. Demek duo qilishimiz Alloh taolo buyuryapti. Duo qilishimiz birinchi qiladigan ishimiz. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Ota-onamizga qiladigan eng zo'r ishimiz duo. Infoq ihsonni borada sarflaysiz, o'tib ketgandan keyin sarflamaysiz, yo'q. Lekin duo boraveradi. Ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanotini past tut. Xoksor bo'l va Parvardigorim, meni ular go'daklik chog'imda tarbiyalab o'stirganlaridek, sen ham ularga rahim shafqat qilgin deb haqlarga duo qil. Demek istiğfar açlığı gerek, dua kılışlığı gerek oladı. Kala Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme, İnna Allah azze ve celle yerfa'u derecete lil abdi fil cennet. Kıyamet günü de Allah da Allah hesab kitabı boyundan keyin bir bandanı cennetke kirgizledi de derecesini kötüredi. Özü kirgen cahiden göre kötüredi. Fayaqulu ya Rabbi enne li hadihi. Parvardigor qayoqdan keldi bu menga bunchalik darajamni ko'tarishligi. Bistig'fori valadik alaka. Farzandingni seni haqqingga aytgan istig'fori tufayli. Otangiz o'tdimi, onangiz o'tdimi? Siz aytgan istig'for tufayli uni otangiz, onangiz jannatdagi darajasi ko'tariladi. Kim otasini o'ldiradi? Astag'firulloh deyishlik. Mashinada ketayotganda g'isht tashiyapsiz, suv tashiyapsiz, yer chopayapsiz, tilis. Astag'firulloh va tubilay. Robbighfirli va li validay. Qiyinmi? İşini öğrenin, biz hem ölüp getirip yerlerde yatkanımızda şu ballarımızda yatkanımızda istiğfarıya muhtaç olamız. Kemen tediğin tuden, biz otanımızı kançı istiğfar edip dua kıyam bulsak, üç geledi bizge. Ya ki uyum kemiydi. Beş mehallamızı okuyan farzan, buna kadar farzantı otanası mazakıladı. Çünkü esi gekelip Rabbim filli demeseyem, kolun dua geçti mi, otanası acil bari oradı bundan. Çünkü farzantlarında namaz kan bulup koyanlığını körüp ötekken otanı, mübarek olsun onlar için de farzantlar. İza matal insanu inqata amaluhu illa min thalath. Juda ham bir mashhur bo'lgan, hammamiz bilgan hadis. Agar odam bolasi vafot etadigan bo'lsa, hamma amallari to'xtaydi, faqatgina 3 ta ishidan unga savob borib turadi. Voladun solihun yad'ulahu. Uni haqqiga duo qiladigan solih farzandidan. Endi ota-ona mushrik bo'lib o'tib ketgan bo'lsa-chi, ularning haqqiga istig'for aytilmaydi. Ma kana li nabiyyin walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kana uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Na payg'ambar va na bu mu'minlar, agar mushriklar qarindoshlari bo'lsa ham, ularning do'zax egalari ekanligi aniq ma'lum bo'lgandan keyin u mushriklar uchun mag'firat so'rashlari joiz emas. Kofir bo'lib o'tib ketdimi? Mushrik bo'lib o'tib ketdimi? Ularning haqqiga istig'for aytilmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zining onasini qabrini ziyorat qilishlikka Robbisi azza va jalladan izn so'radilar. Bilasizlar, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning onasi Rasululloh 6 yoshga yetganlarida vafot etgan edi. Ya'ni mushrika holatida vafot etgan edi Rasulullohning onasi. Rasululloh Madinaga hijrat qildilar, ana shu g'azotlardan biridan qaytib kelayotganlarida bir eski qabrni oldiga to'xtab tushib qattiq Rasululloh yig'ladilar. Şunda sahabalar bunun sebebini sorab, bu nima kabru, nima ki buna yığladıyız. Peygamberimiz ettiler, İste'zentu Rabbi an astagfira li ummi, li ummi felem ye'zen li. Ve iste'zentuhu an azura kabraha fe adine li. Rabbimden onamı mağfiret kılışını dua kılıp sorudum, Allah men kıldı. Ama onamı kabrını ziyaret kılıyordum, onge ruhsat verdi. Bana bu onamı kabrıdı. Rasulullohni ko'tarib yurgan, Rasulullohni katta qilgan ona Rasulullohni istig'foriga loyiq olmayapti. Akalar, bu iymon degan ne'mat Alloh yaxshi ko'rgan bandalarga beradi. Yana ota-ona o'tib ketgandan keyin ularga qilinadigan yaxshilikni bir ko'rinishi ota-onaning qarzini uzib qo'yishlik. Endi bu yerda bizda shu sunnatga muvofiq birorta bir odam hujjat dalil bilan haqqini talab qilib kelsa, kim uzadi desa, palonchi deb aytiladi, farzandiga o'tdi deydi. Lekin shu farzand shu narsani
üstüde hoşyar buluşluğu gerek. Kabul koydum deseyle boldumaz. Min ba'di vasiyyetin yusi biha avdayin. Allah Teala aytadı. Bu taksimatlar mirasını bölüştüğü hakkında Allah Teala ayetini keltirip aytadı. Bu taksimatlar marhum kılgen vasiyet ve onun karzları ada etilgenden keyin bulur. Pulu olsa atanın özünü puludan beriladı. Eğer bulmasa farzant üzadı. İmam Buhari ve Müslim keltirgen hadis İbn Abbas'tan Cuhaynalik bir ayol peygamberimizin aldığı gelip ya Resulullah onam hac kılamandı nazır kıyan idi. Lekin kılamasına ölüp gitti. Nazır kıpoygen. Onun namıdan haç kılamam mı? Dedi. Peygamberimiz, ha, onun namıdan haç kıl. Eğer ona yine karzı varsa üzer mi deyin? Dedi. Demek onun namıdan haç kıl dedi. Huda halasa, maşakirme bitti, maşakirme soberemen de, otez niyat kıl oldu. Hama yayıt oldu. Allah nasipse bir arı kalıp veremen deyken dedi. Otezi bir nazırı bu arada. Şu nazırını bacarıştık, farzantı zımması da buladı. Yani madem ki mescid kuramen döptü mü? Demek bu atanın 3-4 çakası var. Yani bu atı öttü mü? Kim ki kaldı bu çaka? Farzan ki kaladı da. Demek bana şunlar, yani inşallah kendi dersi okurumuz. Atanı ötüp gitkenden kendi ularını arkasından kılınadıkken sevaplı işlerinin ayrım görünüşleri. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.